Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Hozir o'zimizning mahalliy qilingan issiqxonaning ichida koreyski qulpinolar yetishtirilyapti. Bizda mana 270 mingdan qulpinoyni kilosini olib ketishyapti. Bemalol shundan yaxshi daromad olsangiz bo'lar ekan. Shuni ko'proq xalqqa yetkazing. Qulpinoy yerga nisbatan mana gidroponika, mana shu o'g'itlar bilan mahalliy juda ham yaxshi rivojlanyapti. Shu koreyski qulpinoy turi ham kamida 10 oy meva beradi. Savollar bo'lsa imkon qadar javob beraylik deyapti. Kommentariyada yozib qoldirsanglar, savollarga javob berib ketamiz. Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana men Rustam. Xudo xolisa, bugun sizlarga yana bir video tayyorlashga harakat qilyapmiz. Bugungi videoda asosiy ma'lumoti mana ko'rib turganingizdek, qulpinoy ko'chatlari. Juda ko'pchilik mendan so'raydi, Rustamjon, koreyski ko'chatlarni olib kelsak bo'ladimi? O'zimizni O'zbekistonda gidroponika usulida qulpinoylarni yetishtirsak bo'ladimi deb so'rasadi. Shunga mana sizlarga hozir o'zimizning mahalliy qilingan issiqxonaning ichida koreyski qulpinoylar yetishtirilyapti. Hozir hojaka bilan gaplashdik. Bu tomonida ham anchagina yerga ekilgan qulpinoylar bor. Hozir aytib o'tib ketyapti Rustamjon. Qulpinoy yerga nisbatan mana gidroponika, mana shu o'g'itlar bilan mahalliy juda ham yaxshi rivojlanyapti. Buni yaxshi bilasizlarki, klimat har xil o'zgaradi. Misol yerda ba'zida sovuq zak bo'ladigan bo'lsa, ba'zida issiqroq bo'ladi. Unga qarab turib ko'chatga siz bir xilda klimat bera olmaysiz mumkin. Mana gidroponika qiladigan bo'lsangiz, siz mahalliy qilasizmi yoki imkon qadar innovatsiya kirgizasizmi qandaydir. Bu o'zingizlarga bog'liq bo'ladi. Hozir mana juda ko'pchilik kredit olyapti, uylarda bo'sh joy turibdi. Bundan unumli foydalana olmayapti. Siz uyingizdan, o'zingizning bo'sh joyingizdan unumli foydalanmoqchimisiz? Bemalol mana qulpinoy ko'chatlari tayyorlanglar, har xil bir boshqa poliz ekinlarni yetishtirishingiz mumkin. Oddiy misol kechagi kun menga bir toshkentlik xo'jakamiz tashladida, Rustambek, kelib ko'radigan bo'lsangiz, bizda mana 270 mingdan qulpinoyni kilosini olib ketishyapti. Bemalol shundan yaxshi daromad olsangiz bo'lar ekan. Shuni ko'proq xalqqa yetkazing, imkon qadar buni o'zimizda rivojlantiraylik degan gaplarni gapirdi. Uni shaxsan o'zim ham eshitib xursand bo'ldim. Nimaga? Juda ko'p yurtdoshlarimiz Rossiyaga ketyapti, mana pandemiya ochilyapti deb Rossiya, Qozog'iston, ko'plab davlatlarga ishlagan ketyapti. Agarda siz issiqxonani zo'r qilib qurib oladigan bo'lsangiz, agro sohasiga zo'r qilib kiradigan bo'lsangiz, chet ellarga chiqib ishlashingiz shart emas. O'zimizni O'zbekistonda shu dehqonchilik bilan ham yaxshigina daromad olsangiz bo'ladi. Buni faqat nimasiga ahamiyat berishingiz kerak? Qaysi faslda qanday hosil olasiz? Shunga asosan ahamiyat beringlar. Misolsiz, eng asosiy qulpinoy chiqadigan davrda qulpinoy olib chiqadigan bo'lsangiz, undan yaxshi daromad ola olmaysiz. Qish kunida yoki yozda jaziramasida, kuzda qulpinoylarni olib chiqing. Siz shundagina daromadni zo'r olasiz. Endi mana ko'ryapsizlar, oddiy o'zimizning issiqxonalarda ham imkon qadar foydalanishga harakat qilishyapti. Bemalol telefon qilinglar, murojaat qilinglar, sizlarga qanaqa issiqxona qurib berishimiz mumkin, qanday issiqxonalarda qanday effekti bo'ladi, bular haqida sizlarga to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Bugunga sizlarga qisqagina ishlagan videomiz shu edi. Shu issiqxonani ko'rsatib, shu koreyski qulpinoy ko'chatlarini ko'rsatib, tushuntirib o'tishga harakat qilyapmiz. Hoja akamiz shunchalik bizga ilinib, Rustambek, buni ko'ring, xalqqa ko'rsating, savollar bo'lsa imkon qadar javob beraylik deyapti. Kommentariyada yozib qoldirsanglar, savollarga javob berib ketamiz. Bu qulpinoy turlarini nafaqat bu hozir Andijon, Asakadagilarda, boshqa viloyatdagilarda ham turlarini ko'rsatib tushuntirib ketamiz. Hozir buni nomini to'liq aytibman sizlarga, xudo xolasi keyingi videolarda ham aytib o'tib ketaman. Shu koreyski qulpinoy turi ham kamida 10 oy meva beradi. Xudo xolasi keyingi videolarda yana to'liqroq video ishlab sizlarga ma'lumotlar berishga harakat qilamiz.
o'zingizlarni qiziqtirgan savollar bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Ayniqsa chet davlatlarda yurgan yurtdoshlarimiz, qaysi bizneslar sizlarga qiziq, qaysi yo'nalishlarni ko'proq yoritaylik, qishloq xo'jaligida qanday daromad olish mumkin? Ular haqida o'zingizlar qiziqtirgan savollar bo'lsa, kommentariyada yozinglar, sizlarga to'liq javob berishga harakat qilamiz. Hozircha qisqagina shu issiqxona haqida ma'lumotimiz shu edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.